Keyin odam ko'tarmay, odam ko'tarolmay qolasan 5 to'rtta ko'targaningdan keyin. Sevarachka. Bu Sevarachka kim u Sevarachka? Ana umi senmi? Ha, baqachiqchi Sevar nima? Sevarmiding, kimiding? Baqachiq. Sevar baqachiq. Sevar. Qanisan baqachiqchi? Chiq ey. Golti dadasi nima deganini eshitdingmi debdi. Yo'q, yo'q, eshitmadim. Nima dedi Golti dadasi? Nima dedi? Men eshitmadim, men ko'rmadim. Men husumatim yo'q, men hech kimga husumatim yo'q. Men bilmayman. Nima dedi, nima yo'q. U Sardor keldimi? Sardor. Gangster. 1 minut. Sardormi? O'zimi mana u? Qani? O'zimi? O'zi emasmi? O'zingmisan? Sardor? Ey, lichkaga nimani yozasizlar? Lichkaga bilan, lichkaga yozmanglar, ey, lichkaga nimani yozaverasizlar? Lichkaga. Yana chiqchi baqa. Assalomu alaykum. Ha, nima gap? Siz bilan turib gaplashing. Hurmat qilib. Ustingga kiyib ol, ustingga o'y, bu bilan yalang'och turma, bu yerda har xil erkaklar o'tiribdi, ustingga kiy. Ustingga kiy. Hozir. Kamil bilan ochiq urushaman deyapsizmi aka? Ha, Kamil bilan urushmoqchiman men. Kamil karate bilan solishmoqchiman. Kamil bilan urushmoqchiman men bilan. O'g'iltoy bilan. Men o'zim ularda nakazat qilmasam, boshqa birov nakazat qilolmayapti. Faoliyatini tugatasizmi Kamilni? Qariyani. Ha, qariyani men pensiyaga отправ qilishim kerak. Keyingisi Tayson bo'ladimi? Saturn, Tyson, Gold hammasi ketaveradi. Bitta-bitta solishib Tayson bilan ketaveradi. Saturnni menga qo'yib bering aka. Nima qilamiz ular? Urvingiz emas-ku sizni. Sen urushalasanmi? Shug'ullanyapsanmi? Aka, trenirovka zo'r bo'lyapti. Kuniga 2 mahal bo'lyapti. Kim bilan qilyapsan sen? Shu Bars klubida. Karatelar yo'qmi mana yerda? Karatelar biladi. O'zbekiston karatelari. Bor. Barsda yaxshi ketyaptimi turnovka? Ha, zo'r bo'lyapti. Rashid ustoz o'zi trenirovka qildirsa вообще qiynaydi-da. Mazzingizni qochiradi Kamil debdi. Kamilni chap turmug'im bilan urib hushidan ketkazibman. Kamil, Kamil, Pamillarni. Kamillar bilan ular kayf qilib urushaman Kamillar bilan. Bitta viskichani ichib, sigaretchani chekib olib solishaman men ular bilan. Parterda urishasizmi yo stoykadami? Men xohlasa jalab pastelda ham urushaveraman, parterda ham urushaveraman, stoykada ham urushaveraman. Bizni vodiyliklardan zatni yo'q ja, только период. 70-75. 70-75, tamom. Birinchi unga bir duo berishingiz kerak-da. Kamilga. Kamil duo beraman, Kamilga ham duo beraman. Birinchi duo bersangiz. Kamilga ham Xudo xolasa cho'tki duo beraman. Bu kim bo'ldi endi? Assalomu alaykum. Kimsan? Studentlarmi nima bular? Allo, qandaysiz, Aziz aka, tayyormisiz? Ay, yuzlaring ko'rsatinglar, ey, janob Kumilla. Qandaysiz, senmisiz? Yaxshi, qayerdansan, uka? Nima u yo'l Tojikistondan. takasiga o'xshab qoshingni bunday qo'yapsan? Tojikistondan. Tojikistondan? Молодец. Kamilga aytib qo'y, Aziz akam ko'tingizga sikar ekan deb qo'ygin, bo'ptimi, uka? Bo'ldi. Bo'pti, tushish endi, uka. Kamilga bergandan bir mana yerda bir 10 ta studentga bersangiz bo'lmaydimi qiynalgan oilalarga? Kamil haromi tinmay video qo'yyaptimi? Ha, video qo'yyapti-da bular. Ikkitami, Dada uchta videosini ko'rdim. Kamil mendan pul olishing uchun aziz dadam, meni dadam, aziz dadam, xo'p o'zimni dadam deb video обращение qilib chiqsang, men senga $1000 pul beraman, o'g'lim. $1000 senga otang tomonidan yordam puli. Otajoning, mehriboning otang tomonidan $1000 senga yordam puli, o'g'lim. Bekor aytdingiz-da, gapirmay chiqaveradi. Ya dada desa beraman. Ya assalomu alaykum Aziz aka, den sog'lik yaxshimi? Alaykum salom. Qayerdansiz? Qoraqalpoqdan Aziz aka, Xo'jayli. Nima gapingiz bor menda? Do, lichkangizga yozib qo'yibman aka, hech qaramaysiz. Men lichka O'sha o'qimayman. muxlisingizmi Xo'jayli? Qoraqalpog'iston Xo'jayli tumanida. Aman, aman. Men lichkaga qaramayman, lichka o'qimayman. O'qishni bilmayman, u. Nima gap? Kamil Nima bilan gap? urushmoqchimisiz? Ha, Kamil bilan urushmoqchiman. Oktagondami? Ha, oktagon. Xolasi oktagonda, xolasi ko'chada urushmaymiz, zalda. Sardor Aka, kim yutadi deb o'ylaysiz, Kamil Dubaydan urushsa? Sardor. Kamil bilan men urushsam kim yutadi? Nechi kiloda, nechi kiloda vес? 120 kiloda. Men Xotini kelib qoldi buniki. Ko'tiga sikadi hozir xotini kelib qoldi. Nima qilyapsiz deydi. Kim bilan o'tiribsiz deydi. Islomxon degan bala qoqadi deyapti. Nima deysiz shunga? Ko'tingda eradi Kamil deyapti. Assalomu alaykum. Kimsan uka? Yaxshimisiz Aziz aka, charchamayapsizmi aka? Yaxshi. Qayerdansan? Jizzaxdan, Jizzax. Jizzax. Nima ish qilasan uka? O'qiyman aka, o'qiyman. Sen ham studentmisan? Na, shu student. Kirdingmi o'qishga? Ha, ikkinchi kursman aka. Bitta duo qiling mana shu bolani ham. Ha, duo. Isming nima? Asad ismim aka. Yo, unaqa unaqa duoyingiz kerak emas aka, unaqa erta videolarim chiqib ketmasin yana. Shu Yo, Asar yo, zo'r degan duo beradi, zo'r ukamiz duo ham beradi. ikkinchi kurs ekan. Ilohim, ey Xudoyim, keyingi yilga yiqilib, o'qishdan yiqilib, yilda kirolmay o'qishdan ko'tarib ketaversin. Alloh. Aka, u ozarbayjonlik bola 17 ming so'rayaptimi revanshga? Ha, мужик so'raydi-da, odamda hammani o'zini mehnati bor-da. U Odilxon bilan urushadi degan postlari chiqib ketibdi. Bor Kamil gapmi bilan o'sha? Kamil bilan urusha Odilxon. Yo'q. Odilxon bilmayman, Odilxon. Odilxonni ham uradi u bola. Shuni men ham o'ylagandim, Odilxonni ham urib qo'yadi, Odilxon Boltni ham urib qo'yadi. U Odilxonni urolmaydi aka. Samandar tankni ursa, lekin Samandar to'xtatishi mumkin u bola. Odilxon ham yutadi uni. Yo, aka yutqizib qo'yadimi deyman Odilxon ham. Aka, Odilxon u parterchi. Ha, Barbasi endi kuchli u uni. bola ham kurashi bor Tayyor ekan. 3 raund yotqizib oladi, bo'ldi. Odilxon lekin oxirgi jangida uni Damirchikka hech narsa qila olmadi. Kurashi ham hech narsasi ishlamadi-ku. Endi Damir u kuchli-da u. O'sha Azer bola Odilxonni ham urib sharmanda qiladi. U bolani umuman qo'ymasligi kerak Odilxon bilan. U Azerga bilan men o'zim chiqib urushishim kerakmi deyman, блядь. Menga qolib ketdimi deyman, блядь. Oqlab chiqib ketish. Bila, lekin o'sha прямой efir boshlanishidan oldin, Gold jangi boshlanishidan oldin yutqazib qo'ysa deb turgandim. Erkabulanga yetib bormasa nima bo'lar ekan dedim. O'shanaqa narsa bo'lib o'tiribdi, sharmanda. Endi Odilxon bilmayman, uraladimi yo'qmi. Erkabulan chichib tashlayapti-yu ustidan prikol qilib. Ha, endi bila baqir-chaqir qilib, Gold ham o'zi ham chichib qo'ydi-da. Lekin sotilmagan shekilli, o'zi ham bunaqa siqilib yurishga ko'nmasa kerak puli ham. Butun xalq ustidan kulib tashlayapti-ku. Sotilgan yo'q, просто. Men Sardorga aytgandim, "Ey, Sardor" desam, dedi, блядь, dedi, gol to'kib, ey, gol petnashkalar bilan urush yuribdi. Tailandda bila turizmlar, turizmga borganlar ko'chada qolib ketib qiynalganlar urib yuribdi. Desam, ey, dedi, buzib taylaydi, buzib taylaydi, deyovdi, bila o'zi buzilib tayladi-yu. Lekin Humo Arena to'lganiga ham hayajon bosdi shekilli mana. Oktagonga kirayotganda ham unaqa ummaloq oshaman deb hayajonlanib ketdi-yu. Yiqilib qoladi. Endi ummaloq otishni ham bilmadida, nima qilaylik endi ukam? Sharmanda. Oldin shug'ullanish kerak, oldin trenovka qilish kerak. Brat, siz Barsda shug'ullanasizmi? Menmi? Ha, ha, siz. Ha. Boy Bobur Abdulazizovlar bilan birgami? Ha. Ular bilan qandaydir bir bo'lib qolamiz. Samandar tanklar bilan ko'proq. Ha, Samandar второй gruppadami? Uni Zuborda emasmi? Zuborga borib keldi-ku anoda. Qaysi oy edi? Yanvarda oxirida. O'sha Samandar lekin yaxshi urishar ekan. Juda, juda zo'r urishar. Barbasi ham bunday qattiq chayir bola u. Haqiqiy боец u. Medinni боец emas ekan, professional боец ekanda, jangini ko'rib Medinni emas. O'sha bolani ozroq tayyorlab Erkabulan bilan qo'ysa bo'ladi. Normal urush bo'ladi. Balki Erkabulanga borda, lekin Kamilni aylantirib uradi, ringda aylantirib uradi. Ha, Kamilni yevoradi. Kamil ham shustr-ku, Taysonga sakrab ketib qoldi. Samandar bilan urush kerak edi-ku. Erkabulan Kamil aqli yetadigan. Ana Aziz aka viz tashlasam qabul qilmaydi u Kamil. Da qaraydi, sal nimjonroq, silaviroq bo'lsa. Aziz aka nimaga o'zi sizdan tilamchilik qilib pul so'rab yuribdimi? Ha, pul beraman. Qora Taysonda ursang, oktagonga qaytib chiqmasang desam, videolar qo'yib, bala bo'l, mala bo'l deb. Bila uyat ham yo'q, onasini ham san anavi rais boyni ham oldiga boribdi. Rais Video bu ham video moshina qiling. beraman deb turib bitta iPhone berib ko'tiga sikib qo'ydi. Rais boylar onasini emsin, nechta Kamil karateni ko'tiga suqib yuboradi. Rais ham bilan mana shu moshina seniki deb turib bilan qo'liga bitta bilan 1200 dollarlik iPhone'ni berib ko'tiga qarab tepdi jalab. Ketdi u ham. Aziz birinchi mashina furushda ur deydimi? Mana Sardor degan bola. Unda nima mashina furushda? Kim u mashina furush? Rahmon akani aytyapti, lider avtositimi? Oxir shu Rahmon aka ham chiqib urushsa kerak oktagonga. Ha, o'zi shu darajaga kelib qoldi shekilli. Lekin haqiqatdan ham o'sha odam kimni oldida bo'lsa haqiqatdan yutqizib qo'yadi, nima aytdi? Yo, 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 unaqa emas aka. Alloh peshonasiga yozgan yutqazyapti. U nima daxli bor uni? Kimsan? Brat uxlayapti ekan, uyg'otib yubordik. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum salom, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Kimsan? Mani ismim Sardor. Aha. Qayerdansan? Qashqadaryodan. Onangni siki, kambag'alni tuyani sutida ham it sikadi degan rost ekan-da, bilyat. Qani chiqish bilan chiqi. Alpingot. Gold sheriga pul tashlab berdim-ku, bilan $1000 jalab. Instagram bilan to'lib ketibdi, hamma meni g'iybat qilib yotibdi bilan. Hamma blogerlar jalab. Kamilni chaqiringlar baqa. Kamil Tashaqni chaqiringlar, meni oldimga studiyaga chaqirib kelinglar Kamilni. Assalomu alaykum. Kimsan ukam? Tanishtir o'zingni. Samarqand Urgut. Samarqand Urgut. Nima ish qilasan ukam? Moskvadaman, brat. Mana bunaqa narsa chiqaramiz. Gandonmi? Gandon yo'q, qatvoy gandon bu. Oyoq kiyimga kiyadi-ku, ko'z g'ilaymi? Bitta olib boraymi, Oltariqqa? Naxuy kerak u tapchika uka, tapchika. Yo'q, bu yerda aka qimmat, 2000, 3000 rubl shu bir donasi. Nima u? Nimaga u 2000, 3000 qimmat u? Hammomga kiydigan-ku. Yo'qni bilmayman. Men internetda ko'rganman, короче 2000, 3000 shunday turadi. Qanday o'zingiz aka? Yaxshi, ukam. Baxtmi? Men Baydan Gusko bilan jang qilmoqchiman, Baydan Gusko bilan. Siz o'zi O'zbekistonda hamma viza tashlab chiqdingiz-ku aka, barini kuzatib boraman. Hozir qayda, Farg'onadamisiz? Tushib kelingiz yo'qmadi. Bila bir normalniy bir odam yo'q, bir maza qilib suhbatlashgani bilan. Hamma o'zimga o'xshagan g'ijim basharalar bilan. Bir dostoyniy, porядочный bolalar yo'q, ey. Hammasi g'ijim bilan. Hammasi g'ijim bilan. O'zimga o'xshagan bir torat ibodatli odam yo'q, ey. Kim bo'ldi endi mana u bilan Svet yo'q. Alo. Assalomu alaykum aziz aka. Qani, kim bu? Aziz aka, yaxshimisiz? Ko'rinmayapsiz, kim bu? Va qorong'ida aka svet yo'q bizda, qishloqda yashaymiz. Sizga gap bor aka. Svetingiz yonganda kelasiz demasam. Svetingizga qo'tag'im bilan. Sikvording Aziz aka deb qani chiqchi uka bila zaybal qilding men ichkalarimga ham yozib. Qani mana uni bitta ko'taray mana shu bolani. Qanisan? Assalomu alaykum. Hozir bratishka, bitta bitta. Qani u? Kimsan sen uka? Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, nima gap? Tinchmi? Ha, Xudoga shukr yuribmiz. Qayerdansan? Nima deysiz? Qayerdansan ukam? Toshkent, Toshkent aka. Chirchiqdan. Chirchiqdan. Nima ish qilasan? Ishonchda ishlayman. Nimada? Ishonchda, ishonchda. Nima u ishonch? Do'kon, do'kon. Ishonch do'konini eshitmagansiz? Yo'q, nima sotadi yerda? Hamma narsa aka. Gandon ham bormi? Gandon yo'q aka. Hamma narsa deyapsan-ku. Endi unaqa narsa emas, maishiy texnikalar. Tinchmisiz? Zo'r-ku uka. Nechinchisan? 2005. Bilat. Bular nimaga bunaqa tavba qildim? Kim? Hamma bittasi lichkam yozaveradi Aziz aka, gapim bor, gapim bor deb. Kamil bilan men urushadigan bo'lsam kim yutadi? Kamil yutami, men yutamanmi? Aka siz yutasiz, bitta ko'zni yumib urishsangiz ham bo'ladi ular bilan. Kamil yutadi deganda ham mana shu amin chiqarib berdim, ukashani. Aytolmanu, ko'zingizni mana bunaqa qilib yumingda aka, urushavering bemalol, men ishonaman sizga. Kamil bilan podlisa qilarmi aka? Kamil kelsin. Kamilni podlisa qilar. Hozir uxlayotgandir menimcha. Sik yurug' atinglar. Baqa kelsin Kamil. Harom. Kamilni chaqiringlar. Uxlayotdi. Tush ko'rayotgandir, bratan. Kamil qani? Hozir ko'ramiz, aka. Yo'q-ku. Tiriltiringlar, tiriltiringlar Kamilni. Menga topib kelinglar Kamil. Kamil, Pamil, Saturn, Paturn, Tyson, Mayson, Gold, Mold, Liboyni olib kelinglar menga. Men tiriltirib olib kelinglar. Aka, lekin o'ldirib yuborasizda gapirishi bor-u. Ha, o'ldiramiz. Nari dunyodan olib kelaman gapni, nari dunyodan. Valla. Nari dunyodan olib kelaman gaplarni. Bila Instagram bila bizniki bo'lib qolibdi-ku, biz bizni mana u. Bizniki-yu Instagram. Ha. Qani bu? Fonni siz yurg'izasiz o'zi. Kamil Karatayni chaqiringlar. Osh berdingizmi aka? Va assalomu alaykum. Kimsan? Ye. Men Diyorman, Diyor. Diyor Production, Yunusobod Garmoniya. Diyor Production, Termiz, Termiz, Surxondaryo. Nima qilyapsizlar bu? 5 ta erkak bir bilan endi zo'rlayapsizlar. 5 ga 1 uryapmiz aka, 5 ga 1. 5 ga 1. Молодец. Ota kasb ekan. Talaba. Talaba? Talaba 5 ga 1 shinoslar mana. Oo, молодец. Молодец. Dratchilar oilasi bo'libsizlar aka. Bo'lsa. Aka bir-birini qarab otadi. Akajon, lekin videoni dahshat chiqaryapsiz. Молодец, shuka. Nechinchi kurslar? 4, 4. Ha, sizlarni o'qitgan o'qituvchilar endi ko'tiga sizki. Mana o'qituvchingga ham gap olib berding, ukam. Ey o'qituvchilar ko'tiga. So'kinma, so'kinma. Sen o'qituvchilar bo'lmasa, sen bilan biz bugun bunaqa o'tirardik, bilan sikilgan tovuqqa o'xshab. Men o'qishni o'rgandik mana, uka. Aka, testdan o'tolmadim yakuniydan. Nimaga testdan o'tolmaysan, ukam? O'qimadimda, qo'toqda yo'q, 5 ga 1 urdim, bilet vizasi bo'ldi. Ha, aytmaysan meni bobomni kasbini olganman men demaysanmi? O'tarding, uka. Biz oilaviy dratchimiz demaysanmi, uka? Bobosini oldiga borsa diplomingiz berib yuboradi. Uka. Nima yo'llanish? Agrar soha bizniki. Karantin. Karantin? Karantin. Eksport, import bo'ladi, qishloq xo'jalik mahsulotlari. Sikvor deni 12.64 ingga qo'tag'im bilan zaybal qildini. Kallingga qo'tag'im. So'nilab tashinglar bu gandollarni bilan. Aziz aka, osh berdingizmi? Kimga? 40 kishiga osh beraman deyotdingiz-ku. Ha, osh berdim kecha. Ha, videosini ko'rmadik-da o'shanga. Ana unga pul tashlab berdim kecha, ko'rishdingmi? Ko'rdim-ku, boya ko'rdim-ku. Ha. Cho'q. Bila poni Instagramda hamma gandollar yomonlab chiqyapti meni bilib. Men bilan jalab norasida erkak bo'lsam bilad. Jalab meni nima qiladi? Yomonlashib. Sponsorlik qildingizmi? Pul sizniki-yu, xohlagan joyingizga ishlatasiz-ku. Конечно. Pul meniki. Sikvording sen ham har kuni soqolingni olaverib jalab bilad. To'rtta soqoling bor, olaverasan bilad. Kimsan? Kimsan? Hoji akamman, hoji aka. Qo'tag'i yeyapsan bu yerda, hoji aka. Hoji. Kimsan? Tanishtir o'zingni. Ha, hoji akamman deyapman-ku. Qaysi hoji akam? Hoji aka yo'qolib. Hoji aka o'tiga. Aka, shu Sardor aka bilan kelgan, oxirgi marta kelganlaringizmi shu? Bestga kelganlaringizku. Termizga. Nima qiluvdik yerda? Termizga Bestga kelganlaringizku, Best degan restoranni eslasangiz. Voy jalab, restoranda hamma chiqib oluvdim arqamizdan. O'sha restoranmi? Ha? Ha. Bestga. Voy bela, o'sha Bestmidi? Ha, Best, Best. Bitta restoranga kirdingiz Sardor bilan. Bitiruv kechasi bo'yab turdi, nima bo'yab turdi aytdilar. Ha, shunday bo'ladi. Kirdik, o'tirdik, narsani yedik, bitta ko'chaga tushsak, butun o'tirgan odam hammasi ko'chaga chiqib olibdi-da, balyat. Odam tugamaydi. Tugamaydi odam. Mashhur. Yo'q, TikTok. Instagram. Ha, Sardor bilan boruvdik ikki. Ha. O'sha yerda bormiding sen ham? Videosini ko'rib edim-da. Men anchadan beri kuzataman, sizlar. Kurkalarni so'yurasiz, bilasizmi? Kurkalarni. Ha, men har bozor tovuq olib kelib yeyman-da. Ha, bir xorazmlik, qarang, bir xorazmlik aka intervyu oldi sizdan. Uyingizga bordi. Ha, YouTube'ga qo'yildi. Xorazmlik, ha. Shularni polni kuzatib yuraman aka. Kayfiyat ko'tariladi-da sizni ko'rsam. Ha, shunday. Nima deysizlar endi bu Gold raqibi haqida fikrlang, nima? Aka, biz Gold raqibi haqida fikr yo'q bizda. $17,000 so'rayapti-yu. O'tog'i. 17 000 dollarga arzimaydi. Ana moshina purish akasi berarmikin 17 ming dollarni? Yo, o'zim beramanmikin? Bilmadim aka, biz unday siyosatlarga aralasholmaymiz. Biz oddiy talaba, sessiyadan yiqilgan. Qora tashshoq bo'lyapti. Sessiyadan yiqilmada, uka, bila kamroq дрочь qilgin-da. Shunday bo'lyapti-da. Shunga vaqtim ketib qolyapti aka, ko'p beshga urib yuboryapman. Duo qilib qo'ymasam seni ham o'qishga kirib ketgan. Ilohi omin. Qo'lingni och. Ilohi omin. Isming nima, uka? Diyor. Nima? Diyor, Diyor. Diyor. Ilohi omin. Mana shu Diyorjon ukamiz ham o'qishlarga kirib ketib, keyingi yili yana yiqilib, enasini amiga kirib ketsin. Oblo'q aka. Voy billa. Chuqurroq kirib ketsin enasini amiga. Voy onasini emsin. Sen nima ish qilasan? Manmi? Reklama, reklama aka, reklamada ishlayman. Magazinda ishlaysan, magazinni nomi nima edi? Ishonch. Ishonchda ham bir duo qilib qo'y uka. Ol. Ilohi omin. Mana shu ishonch do'koni ham xalq qarg'ashiga tushib, ertaga bekinib ketaversin. Oblo'q akbar. To'shakkaligingga qo'tag'im seni ham. Kelib kelib mendan ham duo so'raydimi bular? Mendan ham duo so'raydimi? Ko'tarib bo'lmayapti. Mana загрузка bo'lib turibdi yana. Mana u bilat, загрузка bo'lib qoldi bilat. Qanday ko'taraman sizlarni? Ko'tarib bo'lmayapti. Qo'shing mani debdi. Enangizni amiga qo'shamanmi sizni? Sardorbek? Qayerga qo'shaman seni, Sardor? Qayerga qo'shay, Sardor seni? Qo'shing meni, qo'shing meni deysan. Qayerga qo'shaman jalab? O'zim qo'shilolmayapman, seni qayerga qo'shaman? Sardor? Aldaysan-ku, Sardor, aldaysan-ku, jon bolam. Sizlar uxlamalaymi? Nima balo qilyapsizlar? Tik mana u Instagramda bilar. Tavba qildim, bir narsani ko'rsatay-da men sizlarga. Men ko'p ko'raman, hali Happy Lily bor-u. Happy Lilymi? Kim Happy Lily? Kim u? Alish xotini Happy Lily. Happy Lilymi uni ismi? Kim edi ismi? Happy Lily'midi? Birovni qo'shib bo'lmayapti-da, birovni qo'shib bo'lmayapti, biladi. Hech kimni qo'shib bo'lmayapti. Efirda bitta Guli Happy Lily. Ha, Shu ayolni ko'rsam erkakligimdan faxrlanib ketaman, tavba qildim. Shunaqa erini maqtab chiqadi, bilmayman. 31-erimi u? Men har kuni erga tayaman deydi, Happy Lily. Har kuni erga tayaman xohlasam. Tavba qildim. Ko'tarib bo'lmayapti, taka, ko'tarib bo'lmayapti sizlarni. Nima lanchlashyapsan, Muhammadali? Birovni ulab bo'lmayapti-da, bila bu Instagram shunday ekanki, odam ulab bo'lmay qolar ekan.